Ba'zida meni kuzatayotgandek bo'lasan va o'zimni xotirjam his qilaman. Ba'zida o'zimni shunaqa yolg'iz his qilamanki, bu yolg'izlikning ichida bo'g'ilay deyman. Sen yolg'iz emassan. İltimos, telefonga javob berma. Javob berishim kerak, Elif. Alo. Ketyapman. Mana shundan nafratlanaman. O'zi zo'rg'a yonimga kelasan. Bir qo'ng'iroq bilan ketib qolasan. Ana shunda bo'g'ilaman, Polat. Elif, ishon. Rostdan ham ketishim kerak. Sen peshonamga yozilganimsan. Odam peshonasiga yozilganini tashlab ketadimi? Tashlab ketadi. Oldingiz tashlab ketdi. Sen ham ketasan. Bir daqiqa gaplashsak bo'ladimi? Keyin, Eren. Xo'p, o'g'a. Tuzukmisan, Abdulhay? Yaxshiman, og'a. Hammas joyda. Nima bo'ldi, Erxon? O'g'a, nafas ololmayapman. Nafas ololmasang o'larding, Erxon. Unaqada qovurg'alarim singan. Hech narsa qilmadi. Bu o'q salgina og'ritadi. Bu kız tuzak kalindi mi? Koramaz Abdulkay. Polat og'a, Abdulhay shunaqa yomon o'q yediki, shunaqa yomon joyiga tegdiki, tamam bo'ldi deb o'yladim. U qiz bo'ynimizni uzib ketdimi dedim. Men senga o'xshagan artistmidim? Artist emassan, ammo odam biroz ayyor bo'ladi-da. Darrov yiqila qolding. O'q yegandan 5 daqiqa keyin yerga yiqilishing kerak edi. Bunaqa ishlardan ham xabardormisan, Erxon? Nima farqi bor? O'qmi, boshqami? Hammasi bir go'r. Kuzatishayotganini bizga qanday bildirishadi? Abdulhay aloqada bo'ladi. Har bir qadamidan xabardor bo'lasiz. Qurolni bir joyda tashlab yuborsa-chi?
Yengesini topmasdan kuralını taşlamaydı Bimadzi. Sen bu seni taşlar mı deyin? Cihaz kuralda mı? Ha efendim. Kız soxta ok işletilgenini bilip kalsa ki. Kimnidir otsa gene biledi efendim. Ama biz belgilengen noktadan keyin uzoqdan kuzatamız. Kuzatışta ihtiyat bo'linglar. Ruslarni joyini bilib olaylik-da. Lekin qochirib yubormaylik. Oxirigacha borsin. Oxirigacha esat. Xo'p bo'ladi afandim. Kutulgan bo'lsa ham baribir ishni eplay olmagan. Nega tirik qoldirishsin? O'ldirishadi-ku. Hech bir tashkilot o'zi tarbiyalagan agentini bir urinishda yo'q qilmaydi. Bular mafiya emas. Biz bilan bog'liq ma'lumotlar olishadi. Shunga qarab yangi harakat rejalarini tuzishadi. Agar eplasak Ruslarning hamma narsasini bilib olamiz. Og'iz qala bilan aloqa qilgan vaqtida og'iz qala mavzusi bitadi. Thank you.
Doim boshimni og'rityapsan. Tulki, men hech narsa qilmayapman. Javob bersang-chi, san'at tarix professorimisan? İstesem bo'lardim. Bu nima degani? Mona, nega menga ishonmayapsan? Dostum bilan yozishayotganimda adashyapman. Bundan boshqa sir yo'q. Sir yo'q desam, sen boshdan oyoq sirlisan. Turkiyaga borsam seni ko'ra olamanmi? Men internetda tanishgan odam bilan uchrashmayman. Men uchrashamizmi demadim, Turkiyaga borsam dedim. Qachon kelasan? Bir iki kun ichida. Turkiyaga men bilan chatda yozishish uchun kelmasang kerak. Notebook shuning uchun chiqarilmaganmi? Sen kimsan? Sen xunukmisan? Bu qanaqa savol bo'ldi? Mona, faqatgina xunuk ayollar ko'p savol berishadi. Meni tanib olasan. Ahmoq. Kim biladi, 100 kilolimisan, ko'z oynaklimi, 60 yoshdamisan? Bularni yashirish uchun turkilik qilyapsan. Durbunni ber. Qayerda qoldi u?
Yaxşı kepsiz. Xoş gördük. Qalaysız. Yaxşı mısınız iş qılıb? Rahmat. Kirin. Rəqəmlər bilən biraz başınızın ağrıdəmən, amma təfsilatlarını eşçişini istəməsəniz, xəmmə nərsə xüccətlərdə bətəfsil yazılgən. Yox, xəmmə nərsəni bilişini istəyəmən. Xob, bolədə. Bugün bu yerdə Türkiyənin bərçə kirləri haqqıda gəpləşəmiz. Heç kim bizni eşitmə yaptı mı? Faqat kina men eshityapman. Men bu ishdan chekindim deganingiz nima siz, Yobey? Biz 40 aka ukamiz. Bir-birimizni bilamiz. Aqrab. Issiqni ko'rmasdan tashqariga chiqmaysan. Ammo hozir shunaqa jahannam otashi borki, tashqariga chiqadigan vaqt emas. Bu ehtiyotkorlikmi, qo'rquvmi, tushunmadim. Qarilik. 40 yildan beri mana shu fursatni kutmayapsanmi, Bekir? Mana men ketdim, o'zing qolding. Ziyobi, qanchalik raqib bo'lsak ham, sen bilan men Fenerbahçe bilan Galatasaraydikmiz. Birimiz bo'lmasak, boshqamiz ham bo'lmaydi. Men Trabzonlikman. Chempionni men aniqlayman. Qolganlari yomadingizni bersin. Ziyobey, og'iz qalani boshqara olmayapman. Sen bundan chekindim desang, og'iz qala ham seni otadi. Polat alamdan ham. Men hech kimni tomonida emasman, Bekir. Ammo sen noto'g'ri tomondasan. Polat og'iz qalani o'ldiradi. Uni o'rniga Rossiyadan boshqasi keladi. U esa og'iz qal'aning ketganini kimningdir bo'yniga qo'yadi. Sen 40 yildan beri kemamni kuzatding. Ko'zingni uzmading, Bekir. Men bu portda tursam, sen ham to'xta. To'fon boshlandi. Bularni qayerga qo'yaylik, yanga? Mana bu tomonga, yuqoriga olib chiqing. Bu narsalarni joylashtirib olaylik, keyin birga ovqatlanamiz, Eren. Xo'pmi? Biz yedganimizni yedik, opa. Rahmat. Yana nima bo'ldi? Yanga deyishlariga ahamiyat bermay qo'ydingizmi, opa? Nima qilay, Eren? Odamlarga birma-bir meni yanga demanglar deb ayta olmayman-ku. Menga qaranglar. Meni ismi, familiyam bor. Elif Elul. Bundan keyin meni yanga degan uyimga qadamini ham bosmasin. Tushunarlimi? Endi choyni shu yerda damlayapsizmi, Hikmat og'a? Choyxonachini buzishdi, nima qilay? Xo'sh, nima gaplar? Jonon, meni qiynama. Nima dedim? Qiynalayotganimni ko'rib turibsan. Tinchlikmi? Nimadan qiynalayotganingizni ayting, qo'limdan kelsa yordam beraman. Jonon, men puldan qiynalib qoldim. Yaxshi, Hikmat og'a. Qancha? Hech kimga aytmaysan, xo'pmi? Xo'p, kimga ham aytardim? Aytib qo'yamanda. $9 milliard. Yaxshi. Ammo darroq qaytara olmayman. Muammo emas. Qachon qo'lingizdan kelsa berarsiz. Ertaga bersam kech emasmi? Yo'q, yo'q, bo'ladi.
Rahmat. Rahmat canan. Men bunaqa ahvolga tushadigan odam emasdim. Ammo o'zi himmatga muhtoj odam boshqasiga qanday himmat qiladi? Dunyo masalalarini yechish menga qoptimi? Rahmat. Hovlidagi narvonni olib kelinglar. Omadingni bersin, Evzat. Rahmat og'a. Xudo rozi bo'lsin. Marhamat. Chiroyli bo'pti Nevzat. Joyi ham yaxshi. Soyangizda og'a. Siz bo'lmaganingizda nima ham qilardik? Qanchaga tushdi? Bir dunyo pul ketdi. Ijtimoiy muhofaza deb 100 million olishdi og'a. Stullarni Italiyadan olib kelishibdi. Boyağı, başkası de bir dünya pul ketti. Dünya para gitti abi. Merhamet. Maşinalarga kança ketti? Yok abi. Yok, kop pul ketmedi o ağa. Çenç işgeyem kirmedik, bizge yarışmaydı de. Maşinalar dostlarının savgası. Kaysa dostlarının? Dokan egelerinin ağa. Sizge bitti yangisini alıp koygen ben. Yap yangi. Telefonlarını hem aldırmadım. Sen bu yerini qanday olding, Nevzat? O'zlari yolvorib berishdi. Polat aga, bizni ham og'amiz deyishdi. Pul desam, olmaymiz deyishdi. Boshingni uzib tashlaymi, Nevzat? Sen bu yerini tortib oldingmi? Istasak ham, istamasak ham, ahvolimiz shu. Ko'rar ko'rmas kalitni berib ketishyapti. Nima ham qilardik? U qochish o'rniga biz qochaylikmi? Bu yerini qaytarib ber. Mehmet yağa, bu yerde bizge teşkülçe sattırışmaydı. Esi yok Nevzat. Bir iki lira verip almaysan mı? Hoş kepsiz ağa. Hoş gördük. Ama dini versin. Rahmat ağa. Kudar razı olsun. Merhamet ağa. Og'a, ochilish marosimiga agar iloji bo'lsa, Polat og'ani ham taklif qilmoqchi edim. Qanaqa marosim, ishini qil, og'a kela olmaydi. Zotan abi kelamas. Nima desangiz shu, og'a. Marhamat. Qanchaga kelishdilaring? 8 ga kelishdik. Shuning uchun Polat og'aga xabar bermoqchi edim. Og'ani topshirig'i bor, men hal qilaman. Og'a, yana bo'yoq zavodi uchun bir ikkita qog'oz kerak. Bu nima degani? Avval benzin ishini yurg'iz, keyin qanaqa zavod ochsang och. Yo'q og'a, benzin ishi uchun kerak ekan. Benzinga solvent aralashtiramiz, og'a. Nega benzinga solvent aralashtirasan? Boshqachasiga benzindan qanday foyda qilamiz? Bo'lmasa bufet ochardik, og'a. Unaqada borib bufet och.
Bizni mashinalar kelib bu yerdan benzin olsa-yu, yarmi suv bo'ladimi? Erdo'g'on, men shunaqa ahmoqman, og'a. Bizni mashinalar boshqa ombordan oladi. Shunaqa ahmoqsan. Og'a, sizlarga imkon beryapti. Qilayotgan ishingizni qarang. Birinchi daqiqadan shoqollik. Og'a. Og'a, bu ajnabiy oshpazlar juda ozg'in bo'larkan. Kimni olib keltirgan bo'lsa, teri bilan suyak. Xuddi qamoqdan chiqqanday. Senga nima? Odamning og'irligi muhimmi, mahoratimi? Bunday demang, og'a. Bular qilgan ovqatlari shirin bo'lsa, o'zlari yemasmidi? Agar yeysa, bir porsiyaga to'yishadimi? O'zimizning oshpazlarni qarang. Ko'z tegmasin, hammasi polvon. Oshxonachilik qayerdan xayolingga kelib qoldi, Adnan? Olamning qancha odami bo'lsa shu yerga keladi. Bosh ustiga, og'a. Bu yer bizni o'z joyimiz bo'ladi. Olamni tizginini shu yerdan ushlaymiz. Sendan ulush olishmasin yana. Kim? Mendanmi? O'sha odamni so'yaman, og'a. Bizni ham aqlimiz bor. Qo'yinda olmadik, abi. Adnan, bu işte biror ishkali yo'qmi? Og'a, go'shtni ham halol qasotdan olaman. Qanaqa ishkal? Yaxshi. Yeganday bo'ldik, Adnan. Yoqimli ishtaha. Og'a, bir tatib ko'ring. Bu nima? Qayerdan tushganini men qayerdan bilay? Boshingdan tushgan shoqol. Senga boshingni qashmasdan ovqat pishir demaganmidim? Kitobini o'qiganmisan o'zi? Bu oshpazni olib borib, sochini olinglar. Boshida bitta ham tik qolmasin. Yo'qol. Og'a, Adnan ovqat ishini eplay olarmikan? Adnanga bir narsa yoqib qolsa, mijozga qoldirmaydi, hammasini o'zi yeydi. Loviya qoldimi? Yo'q, nega? Xo'jayin yeb qo'ydi. Xo'sh, sizning ishlaringiz qalay? Xudoga shukr, og'a, ishni boshladik. Oqmasa ham tomayapti. Kecha 200 ming dollar aylandi, og'a. Birinchi kun uchun yaxshi. Barakalla. Kerak bo'lsa almashtirib beradiganimiz bor. Har doim, og'a. Do'konga Polat og'a kelmaydimi? Og'a band kelolmaydi. Salom aytdi, omad tiladi. Salomat bo'lsinlar. Og'a, nima gap? Yig'ilish qilyapmiz, ko'rmayapsanmi? Muammo chi, og'a? Kecha pul almashtirgan odam soxta deyapti. Bu qanaqasi? O'zim ko'rdim, soxta ekan. Ablah, demak pullarni almashtiribdi. Bo'lmasa biznikilar bilinmasdi. Sen soxta pul oldingmi? Mashinadan o'tgandi, og'a, qasam ichaman, aslida edi. Seni o'ldiraman, Furmoz. Nima qilib qo'yding? Pulini qaytaringlar, do'kondan ham chiqinglar. Bu ishga kirmasdan oldin katta pul ketadi, Erxanbek. Hozir 10 kunga makon ochsangiz, bir oyga yopasiz. Men bu bozorda o'tkinchi emasman, qolaman. Qara, Fransiyada Cafe de Paris bor. U restoran. Mayli. Qachondan beri ochiq? Sen shuni o'yla. Menga makonning qanaqa markasi bo'ladi, shuni ayt. Yopilishi bilan nima ishing bor? Bir joyning mashhur bo'lishi 10-15 ta joyning qo'shilishi bilan bo'ladi. Og'a, bu oson, boshiga qurol tirab olib kelaverasan. Ro'yxatingni menga ber. Erxanbek, ular kuchli odamlar. Bizdan ham kuchlimi? Siz ham kuchlisiz, ammo bu unaqa kuch emas. Bu odamlarning atrofi shunaqa tegini bo'lmaydiganki, seksangiz bu odamlar bilan ish qila olmaysiz. Maqsadingizga yeta olmaysiz. Unda bu oq turklarga qanday yetishamiz? Oldin men sizni tanishtiraman. Mana shundan gapir. Ammo oldin imij uchun ishlashimiz kerak.
Menga qara. Sirg'a taqmayman. Qoshlarimni oldirmayman. Barmoqlarimni tozalattiraman, ammo oyoqlarimga tegdirmayman. Qitig'im bor. Yana bu mo'ylovlarim tog'amdan yodgor. Aslo kestirmayman. Qizil rangdan voz kechmayman. Uchli tufli kiymayman. Jinsi, futbolka, kalta ishtonlar bizga bo'lmaydi. Qolganini bilganingdek qilaver. Qani, o'zingni ko'rsatchi. Yig'ilishdan chiqmaydi shekilli. Shundaymi bolam? Ha, uzoq davom etadi shekilli. Salomimni aytarsan. Albatta. Men kengashimizning kir yuvish mashinasiman. Ya'ni yer osti dunyosidan kelgan, qayerdan olingani noma'lum qora pulning oqlanishini ta'minlayman. Pulni oqlab tizimga kiritaman. Chet el banklari orqali vositachilik qilasizlarmi? Ha. Bu banklar biz uchun yer yuzidagi jannatlardir. Soliq yo'q. Kichkina bank komissiyalari bor. Eng muhimi bu qayerdan kelyapti deb so'raydigan odam yo'q. Biz odatda Angliyaning Virginiya oroli banklaridan foydalanamiz. Biroz vaqt Janubiy Kipr bilan ham ishladik, ammo u yer hozir ruslarning nazoratida. Kipr masalasida shuning uchun ruslar Janubiy Kiprga yordam beryapti. Ha, xuddi shunday. Oqlangan pullarni nima qilasiz? Pul bank kassasiga kirgach ishlar osonlashadi afandim. Undan keyin puldan pul topish davri boshlanadi. Buning uchun avval chuqur aloqalar kerak. Sarmoyani qayerga yotqizmoqchi bo'lsak, o'sha davlat hukumati nimalar qilishini oldindan bilishimiz kerak. Qonunlari, soliq tizimi, shirkatlarining ahvolini, o'sha davlatlar hukumatlarining kabinetlarida nimalar bo'layotganini aniqlaymiz. Bizga namuna bo'ladigan odam bu Jorj Soros. Ko'zimiz, qulog'imiz ham unda. Qayerga boryapti? Qayerga pul o'tkazyapti? Doim uni kuzatamiz. U bir afsona. Bilasiz, 5 yil oldin bir o'zi Angliyaning moliyaviy ahvolini yo'lga soldi. Inglizlar inqilob bo'ladi deb qo'llaridagi barcha funt sterlinglarini chiqargandi. Soros shunday qildimi? Biz ham darrov qildik.
bozorga milliardlab funt sterling chiqdi va narxi tushib ketdi. Inglizlar esa revolyutsiya qilishga majbur bo'lishdi. Ya'ni Soros bir afsona, Sorosga qarshilik ko'rsatish mumkin emas. Qaysi davlat unga qarshi chiqsa, o'sha davlat boshqaruvi o'zgaradi. Qo'limdagi ma'lumotga ko'ra, tashqaridan Turkiya bozoriga kirgan 37 milliard 685 million issiq pul bor. Ha. Buning 20 milliard 282 million dollari birjada. 13 milliard 277 millioni chek hisobida. Ha. 2 milliard 913 million dollari banklarda. Ha. Qolganlari esa har joyda. Ha. Tashqaridan kelgan bu pulning qanchasi bizniki? Afandim. Aslida tashqaridan kelgan issiq pulning egalarining katta qismi mo'ylovli chet elliklar, ya'ni o'zimiz. Turkiyadagi tizimga ishonilmagani uchun pul tashqariga chiqariladi va tashqaridagi banklar vositasida yana Turkiyaga olib kelinadi. Undan keyin xavfsizlik uchun istasangiz birjada ishlatasiz, istasangiz chek olasiz. Shuning uchun Butunjahon valyuta fondi imzolagan kelishuvda chet el sarmoyasiga hech nima bo'lmasligi uchun Turkiyaga bosim o'tkazadimi? Qaysi bankda chet ellikning puli yo'qolgan? Turkiya katta bo'lishni juda yaxshi ko'radi. Shu sababli pulga na yo'q deydi va na bozorda nima qilishiga qaraydi. Turkiya valyutaga to'ymaydi. Pul kirsa bo'lgani, qanday kirsa kiraversin. Eng asosiy xususiyatimiz shu bizni. Pulga aslo yo'q demaymiz. Qolgan pullarchi? Odatda biz kabi katta kengashlarning hisoblari Shvetsariya banklarida. Shvetsariya oldingida emas. Noqonuniy pullarni saqlayapti deb bosim katta. Ochig'ini aytadigan bo'lsak, oldingi mazasi qolmadi. Biz ko'proq Lyuksemburgni afzal bilamiz. Chet el banklarining turk lirasi haqidagi ma'lumotga egamizmi? Bor. Faqat 1-2 milliard dollarlik. Qo'lingizdagi hujjatda kengashimizdagilarning Shvetsariya, Lyuksemburg va Turkiyadagi pullari yozilgan. Sizniki? Meni nimam bo'lsin? Men puldan emas, pulni topishdan rohatlanaman. Bundan keyin sarflashdan ham rohatlanasiz. Pul o'tkazishni o'ylayapsizmi, afandim? Meni topshirig'im bo'lmasa, hech kimni hisobida ish qilmang. Nima desangiz shu. Xush kelibsiz. Xush ko'rdik, qalaysiz? Rahmat. O'tiring. Gazetadagi xabarlarni o'qidim, faxr tuydim. Rahmat. Biroz noroziliklar chiqyapti, ammo bular tabiiy, e'tibor bermang. Men ko'p vaqtingizni olmayman. Butun dosyalar, hamma hujjatlar yozma ravishda tayyor. Davlat ichidagi ro'yxatlarimiz, kunlik pul o'tkazmalarimiz, ish maydonlarimiz hujjatda yozilgan. Eshitmoqchiman. Albatta. Og'a, olam chayqalayapti. Bir qismi chekinganingizga ishonmayapti, menga ham qo'ng'iroq qilishyapti. Sen nima deyapsan? Ziyoga dam olyapti deyapman. Yanachi? Bir qismi ziyoga chekindim deyotgan bo'lsa, bir rejasi bordir deyapti. Nima rejam bor ekan? Og'a, yo davlat operatsiya o'tkazadi deb chekindi, yoki Polat Alamdar operatsiya o'tkazadi deb, yoki ziyo og'a hujum qilish uchun chekindi deyishyapti. Kimga hujum qilar ekanman?
Yo Samuel Vanuniga, yo Ibrohim Og'izqalaga, yoki Polatga. Bunaqa narsa ham bormi dada? Faqat ayollargina mishmishni haqiqat deb o'ylashadi. Yana-chi? Yana ishlarni opa o'z qo'liga olganini, boshqarayotganini gapirishyapti. Bu mishmishni ham ayollar chiqargan, Yahyo. İşni ancha o'rganibsan, Nesrin. Og'a, yana qilichning o'ng qo'li qo'ng'iroq qildi. Qilich kelar ekan. Nima deylik, og'a? Kelsin, Yahyo. Eshigimiz hammaga ochiq. O'zim olardim, Sona xonim, nega ovora bo'ldingiz? Yo'q, ey xonim. Men beraman. Sal katta ekanmi, qizim? Katta. Qanday eplayman bilmayman, oyi. Sona xonim yordam beradi, qizim. Bu yer vaqtinchalik, keyin boshqa yerga ko'char ekanmiz. Bu yer hammangizga uzoq. Bir o'zim eplolmayman. Nega bir o'zing bo'lar ekansan? Endi yig'inlar, ziyofatlar bo'ladi. Ha, shunday. Men o'sha Elifman. Bunaqa muomala qilmanglar. Hayot bu, qizim. Nima kerak bo'lsa, o'shani qilish kerak. O'tmishni ham unutmaslik kerak albatta, ammo kelajakni ham o'ylash lozim. 20 yil oldin bu fursat qo'lingga o'tganida Istanbulni ostin-ustin qilarding. Mana imkon boshqa odamni qo'liga o'tdi. Tushunmadim, Nazifa xonim. Elif bizni qizimiz. Xudo haqqi, hech kim bir ikki og'iz gapirmaydimi? Ayting, Nazifona, men sizni eshitaman. Aytaman, qizim. Sen bu uyda kimni xonimisan? Sunani xonimimisan? Polatni xonimimisan? Kecha sizni xonim qizingiz dedim. Nima o'zgardi, Nazifona? Ko'p narsa o'zgardi, Elif. Men xudo haqqi uchun Polatni juda yaxshi ko'raman. Seni yaxshiligingni o'ylayotganidan ham zarracha shubhalanmayman. Bolamdan, Alidan keyin seni kimni yonida ko'rishimni so'rasangiz, Polatni yonida deyman. Ammo bu shaklda emas. Urf odatlarimiz bu binoni tamal toshidir. Sevgi sement bo'lsa ham, hech bir bino yo'qki, faqatgina sement bilan tik turgan bo'lsa. Band bo'lsa kerak-da. Band bo'lsa ham, unaqa qilishi kerak emas, Umarada. Necha marta bordingiz axir? 1000 marta boraveraman, nima bo'pti? Bir narsa so'rab bormadim, sog'inganimdan bordim. Yo'q, Polatni burni ko'tarilib ketgan bo'lsa, atrofdagilar aytmaydi, biz aytishimiz kerak. Bir kun shunaqa bo'lganini ko'rsak, albatta aytamiz, tentay bolam. Sen birovlarning ishini qo'yda, qarz ishini nima qilding, ayt. Yuzim qizardi, jonondan so'radim Umarota, baraka topsin, hal qildi. Mayli, bu safar hal qilding. Unga qarzingni qanday to'laysan? Bilmayman. Do'konni yopib kimningdir yonida ish boshlay deyapman, ammo meni kim ham ishlatardi? Bunaqa gaplarni gapiradigan odamni. Men ishlatmasdim, hikmat. Polatni ko'rsak, aytaylik, balki u seni ishga olar. Nima deysan?
binoga kiringlar. Hech qanday iz qoldirmang. Moslamalarni joylashtiring. Xo'p bo'ladi. Qizim, bu yerda nima qilyapsan? Xonangdan chiqmayapsan. Kompyuterdaman. Kompyuterda nima qilyapsan? Bittasi bilan tanishdim. Qanday tanishding? Chatda. Chat nima degani? Buni keyin tushuntiraman. Internetda shunaqa narsalar bor. Gaplashyapmiz. Juda qiziq odam ekan. Aslida yanglishib tanishdik. Ammo suhbatlashgan sari qiziqib qoldim. Seni kimligingni biladimi, Sofiya? Ya'ni u yerda isming yoziladimi? Yo'q, oyi. Meni kimligimni ham bilmaydi, men ham uni. Boshida nima deb yozganini bilasizmi, oyi? Nima? Dadangning o'limi sababini hali ham topolmadingmi degandi. Demak, seni taniydi. Yo'q, oyi. Keyin ming marta so'radim. Do'stining dadasini so'ragan ekan. Bu Samuel bo'lmasin? Bunaqa ish qilarmidi? Ziyobi. Kengashning sizda omonatlari bor. Qonunni bilasiz. Narsalarni topshirish uchun sizdan xabar kutdim. Ammo omonatlarni yubormadingiz. Kengashdan qonunga ko'ra ayrilmadim. Nega qonunga ko'ra harakat qilishimni kutyapsiz? Siz laziyosiz. O'zingizga yarashadiganini qiling. Siz kimsiz, qilich? Yarashadiganini qildingizmi? Qildik. Qilganimiz uchun bu yerga keldik. Qabringizga emas. Shuni unutmang. Men o'sha sumkani nega bermasligimni faqatgina baroningizga aytaman. Undan boshqa hech kim majburlab mendan bir narsa ola olmaydi. Bunga jur'at ham qila olmaydi. Laziyo bu olamdan chekingan bo'lsa ham, qonunlarni o'zi belgilagan shaklda amalga oshiradi. Uzoq yashashingizni tilayman. Marhamat, xush kelibsiz. Xush ko'rdik. Moskvaga uchmoqchiman. Albatta, qachon? Shu kecha. Kechasi Moskvaga uchadigan samolyot yo'q. Shu kecha uchishim kerak. Singlim farzand ko'ryapti, yetib borishim lozim. Hozir tekshirib ko'raychi. Singlingizni birinchi farzandimi? Uchinchisi. Adashibman, kechirasiz. Bu kecha uchishingiz uchun qo'limdan kelganini qilaman. Katta rahmat. Xabar kutaman. Bu qiz gaplashgan odamni kuzatinglar. Xabarni egasiga yetkazadi. Xo'p bo'ladi, afandim. Hozir Turkiya boshxonalaridan qurol narkotik o'tkazish oldingiga nisbatan ancha kamaygan. Sharqiy blok tugagandan keyin juda ko'p o'tish yo'llari ochildi.
Kafkaz va O'rta Sharqda yo'llar bor ekan, bizning unchalik keragimiz yo'q. Ishsiz qoldim, deyapsizmi? Ishsiz qolmadik, ammo iplikchining tagida ishlaydigan ahvolga tushdik. Qanaqasiga? Endi pul olib o'tyapmiz. İplikçi ve başka kengash a'zolarining yoki ular vositasidagi pullarni konteyner ve başka yo'llar bilan chet elga o'tkazyapmiz. Chet elga chiqqan pul masalan Livanga ketish kerak. Bu davlat kelayotgan joyini so'ramaydi. Bankka o'tkaziladi. Ya'ni muomalaga kiritiladi. Keyin o'sha bankdan ma'lum qismi Turkiyaga qaytariladi. Biz chemadan va sumkalarda pul tashiyapmiz. Hammaning chet elga chiqarib bankka qo'ygan puli bor. Qo'lingizdagi hujjatda Turkiyadagi qaysi holding, odamlar, tashkilot va fondlarning bugungacha necha puli qaysi yo'l bilan chet elga chiqarilgani, qaysi bankka qo'yilganligi yozilgan. Biz bir yerdan çıkargan yaxta yoki maşinanı çekereden çıkınca hiç kim tekşirmeydi. Kimse müdahale etmez. Çekereden çıkandan ki, aldığından ulusunu olgan başka devletlerin başkanaları yoki sahil hafsızlık hizmetleri karamaydı. Bu yerda davlat ichida muloqotda bo'ladigan odamlarning ismlari yozilgan. Amaldorlar bilan siz aloqada bo'lasizmi? Ko'pincha Nizomiddin bey aloqada bo'ladi, ammo men ham qo'limdan kelganicha, tajribam yetguncha bu odamlar bilan aloqada bo'laman. Kim bilan qanday ishlashingizni qaysi yo'l bilan aniqlaysiz? Meni vaqtimda hozircha bunday odamlar qisqa vaqtda o'rtaga chiqishadi. Ularga yetishning yo'li aniq. Pul ve gelecek kefaleti. Odam olib qochish bilan aloqangiz bormi? Bu mavzu bilan pastki tashkilotlar shug'ullanadi. Ochig'i bu mavzuga bog'liq qanday harakat qilishimizni bilmaymiz. Yaxshi tashkilotlari bor. Qo'lga tushganlar kam bo'lgani uchun unchalik muhim mavzu emas deb o'ylashadi. Ammo raqamlar ishonib bo'lmaydigan darajada katta. Yevropa aslida qonuniy yo'l bilan arzon ish kuchiga ega bo'lyapti. Kecha buning ismi qullik edi. Xuddi shunday. Yevropa bir tomondan buning oldini olish yo'lini izlayotganda, bir tomondan bunga ko'z yumayapti. Yevropani tushunish mumkin emas. Bizning davlatimizni esa aslo tushunib bo'lmaydi. Turkiyada boshida matbuotdan tortib hamma Yevropa ittifoqi bilan bo'ladigan muzokaralarda kim bosh bo'lishini tortishyapti. Buning nima ahamiyati bor? Muhimi nimaning qanday muzokara qilish emasmi? Agar yaxshi muzokara olib borilmasa, Turkiyaning barcha fabrikalari sariq chaqaga ketadi. Ya'ni bular Yevropa standartlariga to'g'ri kelmaydi deyiladi. Bu iqtisodiy tomoni. Nega hech kim Fransiyaning Yevropa qoidalariga qarshi chiqqanini muhokama qilmayapti? Chunki Fransiya xalq davlatimiz deyapti. Davlatimizni hududlarga bo'ldirmaymiz. Ularning bayroqlari bo'lishi unitarligimizga ta'sir qiladi deyishyapti. Fransiya kabi Turkiya ham xalq davlati emasmi? Ertaga Diyorbakirning, Trabzonning, Ezirne'ning, Izmirning, Konya'ning bayrog'i bo'ladi. Bu unitar davlatni yiqitmaydimi? Fransiya xalqi baqiryapti. Bu Turkiya jamoatchiligidan yashirilyapti. Nega? Haliyam so'zimda turaman. Eng toza ish mashina savdosi.
10 liraya alıp 15'e satasan. Xudo barakasını versin. Nega me'matchog'i bunaqa qildi? Ishkal ish qilgandirsan-da. Men senga o'xshab soxta ishga kirmadim. Senga o'xshab sutga suv qo'shmayman. Bunday qilganda narigi dunyoda yotishga joyi yo'q. Men qilibmanman, Yevzat. Bu yerda qilganlar bor. Alloh Alloh. Go'yo juma jamoatidekmiz. Soxta pul qilayotganlardan ulush olmaymizmi? Ulushni soxta pulda olamizmi? Aqli yo'q. Kafasiz. Men jumani ham o'tkazib yubormayman. Barakalla Yevzat. Katta mullasan, ber qo'lingni o'pay. Bu odamning makonini bosayotganingda imoning qayerda edi? Birinchi marta bosibmizmi Erdo'g'an? Men endi Adnanni do'konini bosaman. Bu yerga olib keldi, na ovqat beradi, na boshqa narsa. U semiz ichkarida o'ziyotgan bo'lsa kerak. Qara, bizga olib kelyaptimi? Adnan, imoning yo'qmi? Bizni ochimizdan o'ldirmoqchimisan? Portla. Bu nima? O'lib qolmanglar deb sizlarga makaron pishirdim. Oshpazing qayerda? Nega o'zing pishirding? Sal bo'lsa otardim u ablaqni. Necha marta go'shtni sharobga soma deb aytdim. Yumshoq bo'larmish. Sharob bilan kelishar ekan deydi tarbiyasiz. Gapini qara. Erxan qayerda? Boshqa choramiz yo'q. Erxanning ishini bosamiz. Hamkor bo'lamiz. Spartali Gulli bizni haydadi-yu, o'zi ishini topdi. Nega jamoatchilikka kiryapti? Ko'tarilish uchun. Uyilkida ya hayvon. Voy oyijon. Haqiqatdan. Rostdan juda yolg'izman. Men. Taxmin qil. Qizni uyi nazorat ostida og'a. Hali uyda biror aloqa bo'lgani yo'q. Ibrohim yerga boradimi og'a? Birozdan keyin qo'ng'iroq qilaman. Kimga qo'ng'iroq qilasiz, og'a? Sizlarga aytmadim. Ibrohim bormaydi, Mematiy. Dardim Ibrohim ham emas. Kim og'a? Birinchi ko'cha toza, takrorlayman. Birinchi ko'cha toza. Sokak bir temiz. Ikkinchi ko'cha toza, takrorlayman. Ikkinchi ko'cha toza. Oto
To'xtash joyi toza, takrorlayman, to'xtash joyi toza. Liftda tepaga hech kim chiqmadi. Bu qiz nima qilyapti? Televizor ko'ryapti, afandim. Bu kim bo'ldi? Hayırlı geç. Dur bunu verçi. Только Андрей.